sport faoliyati, gandbol, bakalavriyat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Sport va jismoniy tarbiya, pedagogik, umumiy o'rta va professional ta'lim tizimida ilmiy tadqiqot, foydalanish va servis xizmatini ko'rsatish, sog'lomlashtirish va tiklash, tashkiliy boshqaruv. Maktabgacha ta'lim, umumiy o'rta ta'lim, professional ta'lim muassasalari hamda ulardagi o'quv jarayonlari, sport maktablari, ixtisoslashgan sport maktablari, olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlaridagi sport mashg'ulotlari jarayoni, sport turlari bo'yicha mashg'ulotlarni tashkil etish vosita va usullari, sport jamoalari, sport klublari, ishlab chiqarish korxonalari, sport musobaqalari. Sport faoliyati ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriyat bitiruvchilari xizmatlar sohasidagi bakalavriyat ta'lim yo'nalishini tamomlagandan so'ng maktabgacha ta'lim, umumiy o'rta ta'lim va professional ta'lim muassasalarida jismoniy tarbiya fanidan zamonaviy pedagogik va axborot texnologiyalaridan foydalangan holda dars berish, sport maktablari, ixtisoslashgan sport maktablari, olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlarida parasport turlari bo'yicha sport mashg'ulotlari olib borish, sport jamoalari, sport klublari, sport musobaqalari ishlab chiqarish korxonalarida kompleks masalalarni yechish huquqiga ega bo'ladi.